Assalomu alaykum yurtdoshlar. Slablanma Rahmonov Rustam. Bugungi mehmonimiz Sankt-Peterburg shahrida Usmonaga boradi. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanday yetib keldingiz aka? Yaxshi. Sapsan degan poyezd bor ekan. 9 soat ketmay 3 soat 50 minut topib qo'ydi. Qanaqa ishlar bilan Sankt-Peterburgda? O'zimizning vatandoshlarda ish bilan. Ikkita o'zbekda qamab qo'yibdi. Yonidan gashish chiqqan ekan. Shularda qamab. Gashish bu narkotik. Narkotik. Iloji boricha yordam qiling deb kelyodim. Tergov tugab o'sha prokuraturaga chiqarib yuboribdi. Endi ertaga agar svidaniya qilasiz qarindoshlar bilan, men ham turmaga kirib chiqsam keyin sudni kutamiz, yangi yildan keyin sud qilamiz. Sizga savollarim, bir nechta savollarim bor, o'ylab qo'ygan. Birinchi savolim, O'zbekistonni qayerdansiz? Endi qanday desam bo'ladi-da? Pasportda tug'ilgan joyim, yozilgan Farg'ona shahri. Atam Qo'qonda, orqa qishloqda, onam Qo'qonlik. Shuning uchun maktab kalim qilib aytadi, misol dedushka babushkani olgan, shanba yashamayman, Qo'qonga ketardik. Keyin shunaqa bo'ldi, dadamni ishga Farg'onadan Andijonga olishdi, Andijonda patrochilik instituti ochilib, Qizaf kafedrada ekan o'sha matematika. Kecha o'qitdim yerda, keyin Farg'onada politexnika instituti ochildi. Politexnika institutiga dadam zav kafedralikka taklif qilishdi. Saprama degan kafedra, bu injenerlar ichida juda сложный кафедра hisoblanadi. Suriyadada даже nimasi bor, поговорка, сдал сапрама, можешь жениться. Shunga taklif qilishdi. Yana boshqadan Farg'onaga ko'chib keldik. 6 yildan Farg'onada yashadik, maktabda. Shuning uchun o'sha 5 sinfdan 10 sinfgacha Farg'onada o'qib, Farg'onada tugatdim. Fuqarolik pasportingiz qanaqa? Qayerdiki? Qaysi davlatdan? Sovet davrida SSRdikida. Men bu yerga endi Rossiya aytganimda 83-yil yanvar oyidan beri qaytishga bo'lganim uchun постоянно Rossiyada, shunda Moskva, Moskovskiy oblastda. O'shaning uchun Sovet parchalangandan keyin avtomatik ravishda kim qayerda propiskada bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda fuqarosi bo'lgan uchun men o'sha avtomatik ravishda SSRdan keyin Rossiya fuqarosi bo'lib qolganman shu. Rossiya fuqarosi. Seni cho'zib o'tirmayman. Главный savollarni beraman. Sizni men YouTube'da kanalingizni kuzatib borganman. O'shanda siz o'zingizni prezidentlik kandidatingizni qo'ygansiz O'zbekistonga. Ну, o'z biladingiz-ku, siz prezident bo'lmaysiz. Nima uchun qo'ygansiz? Bu qanaqa maqsadda qo'yilgan bu narsa? Hurmatli aziz vatandoshlar, xalqimizning eski maqolasi bor. Qari bilganda pari bilmaydi. Shu maqolaga ko'ra, Sovet davrida yashaganlar Sovet davrini hozirgi davrga nisbatan yaxshi davr edi deb eslashadi. Sovet davrida o'qish va davolanish bepul edi. O'zga yurtlarga madikorlikka ketish yo'q edi. Agar sizlar Sovet davridan ham yaxshi yashaylik desalar, menga ovoz bersin. Pozitsiya virtual saylov o'tkazish qog'oziga kelib, o'zimiz parallel ravishda internet orqali bitta kompyuter, bitta ovoz deb saylov prezidentlikka shu uyushtirishdi, virtual saylovni. И meni ham taklif qilishdi, shu yerda qatnashdim. Meni xayolda ham yo'q edi, qatnashdi. Men rozichilik berdim. A почему бы и нет, деді, рұқсат пословицасы бар. Shundan foydalanib, biz o'zimizni fikrimizni xalqqa, ommaga, dunyoga yetkazmoqchi bo'lishda men shundan rozichilik berib, shu haligi ularni shu saylov protsessida kandidatlar orasida debatlar qilishardi. Debatlarda endi Ozodlik radiosi ko'rsatardi, Fergana pulyogat qiladi. Shundan million-million odamlar biz ham boshqacha fikrlaydigan fikrlardan eshitsin deb shundan foydalanmoqchi bo'ldik. Odamlar faqat shu rasmiy Karimov atrofini odamlarni O'zbekiston kelajagiga buyurdi ularni faqat bitta qo'rg'i yapti eshitmasdan bu yerda boshqa odamlarni ham bizni fikrini eshitsin deb shunga men rozi bo'lib nomzodim qo'yib shundan foydalanib o'zimni fikrimni ommaga chiqardim. Mana misol Ozodlik radiosi o'shanda mendan intervyu olib, agar siz prezident bo'lsangiz, birinchi 3 qadamingiz qanaqa bo'lardi? Qanaqa farmonlarga qo'l qo'yardingiz? Deganda men shu javobimda aytdim. Qasamiyat keltirgan kuni, o'sha kuni yo'q, inauguratsiya deydi.
birinchi farmon 3 tadan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa O'zbekiston a'zo bo'lish farmoniga qo'l qo'yardim. Bundan mana shu Rossiyada million yurgan O'zbekiston fuqarolari foyda ko'radi, ya'ni patent sistemasi bo'lmasdi. Har oyi masalan Moskvada 4200, Peterda 3500, qaytada Yakutiyada 7000 to'lashdan ozod bo'ladi. Ya'ni uzuri bu ham bir katta davlatga budjet olib keladigan sistema-ku. Buni baribir bekor qilish juda ham qiyin-ku. Masalan, hozir ofitsialni 3 million aholi O'zbekiston aholisi Rossiyada. Yana agar neofitsialni hisoblasak, 5 millionga borar. Bu juda ham katta pul, katta iqtisodiy tarafdan Rossiyaga foyda-ku. Bu narsa balki Rossiyaga ziyon bo'ladi. Ziyon-ku. Milliard o'g'ridan bo'ladi. Ozod bo'lsa. Endi bir ma'naviy tomonlar foydasi bor, boshqa tomonlar. Mana Rossiya o'zi inisiyator Qozog'iston bilan birga shu nimani qilishdi, ittifoqda. Bir nechta davlat a'zo bo'ldi-yu. Rossiya, Belarusiya, Armaniston, oxiri Qirg'iziston, hozir Tojikiston ham qarayapti bo'lish bo'lmasligida a'zoni. Keyin a'zo bo'lmasdan nablyudatel davlatlar bor. Ba'zi davlatlar SSRga qarshi bo'lmaganlar ham a'zo bo'lishda qarayapti, bir 20 ga yaqin davlat. Uning ichida Isroil bilan Iron ham, как не удивительно, bir-biriga qarama-qarshi davlatlar ham shu ittifoqqa a'zo bo'lish shuni ko'rishyapti. Hindiston ham, Pokiston ham shuni hozir qarayapti, shu savolni a'zo bo'lsak ekonomistik, iqtisodiy foyda ko'rishdan. Endi hali gapimni oxirigacha yetkazib qo'yay. Shu birinchi nima? Shu edi. Ozod bo'lishga huquq qo'yaman dedim. Bu million mehnat muhojirlar foyda ko'radi va O'zbekistonda biznes ham foyda ko'radi. O'zbekistonda biznesmenlari Rossiya bilan tamojna nazorat to'lamasdan, o'ning ichida tamojna sayyosi ham ichida. Biznes ham rivojlanadi. Hozir yo'llar ochilib berilgan-ku, o'sha biznes sohasida. Yo'q, unaqaligi tamojna nazorat katta-da. Ittifoqqa a'zo bo'lganlarda bunaqa katta nazorat bo'lmaydi. Льготный nima bo'ladi, tariflar. Unda yana rivojlanadi. Biznes ham yutadi, oddiy qozonni qaynamayotgan xalq ham yutadi. Bu bilan keyin biz qaram bo'lib qolmaymizmi? Nima? O'sha ittifoqqa davlat kelgan davlatlar Rossiyaga qaram bo'lib qoldimi? Belarusiya, Armaniston, Qirg'iziston qaram bo'lib qoldimi? Yana qolaversa Belarusiyalik, u undan tashqari yana Rossiya bilan bitta davlat qurgan. Союзное государство России и Беларуси. Общий парламент бор, общий правительство бор. Мне кажется, я не имею в виду. Беларуси карам бор, я не Базам бор япты, Россия яхмоден кадамам бор япты Лукашенко. Кем это камап бор япты Россия, я кешу адамды, ханакаду, вьям, ханакаду, тагу, рушла, мала бор, тран, джанжал, панжал. Карам бор, кома япты. Ано, оди. Мысал. И shu savol oxirigacha yetkazib qo'yish uchun va yana ikkita farmon qolib ketdi. Birinchisiga aytdim. Ikkinchisi farmonga qo'l qo'yardim dedim. Qizi qardosh qo'shnimiz Tojikiston va Qirg'iziston respublikalari bilan viza rejimini ozib tashladim dedim. Bu ikkinchi farmon. Biz qiynalib ketdi. Ayniqsa mana shu vodiy tomonida xalqi, o'sh tomon Jalobodda qarindoshlar ko'p. Aka-ukalar bir-biriga bog'lmayapti. Yangi kelin tushganlar ota ishiga bog'lmayapti. Bu jahoniy vaqiylar bo'ldi. Kimdir o'lik tovutni chegani u tomondan qarab ko'ryapti. Bittasini kelinda onasi bo'lgan bo'lsa tovut ketyapti, yig'layapti onam deb o'tolmaydi. Bu fojia. Va uchinchi oxirgi farmonga qo'l qo'yadim. O'zbekistonni hududidan chiqqan neft, gaz, ko'mir va elektr energiyasi qismini elektr energiyadan saqlab bo'lmaydi. To'xta. Chetga sotishni man etiladi. Bu uchinchi farmonim. Bu tabiiy shu nima chiqqan yerdan chiqqan shu boyliklar O'zbekiston xalqiga xizmat qilish kerak. Mana necha yildan buyon O'zbekiston xalqi qishda qasam qiynalyapti. Gaz yo'q, svet yo'q. Odamlar shunaqasidan kasal bo'lyapti, yosh bolalar o'lib ketganlar ham bor. Men bilmayman, biror marta sovet davrida men endi hayotim yarmi O'zbekistonda o'tgan bo'lsa, sovet davrida o'sha Farg'ona, Andijon, Qo'qon qayerlarda yashagan bo'lsak ham biror marta gaz o'chganini men hayotda bilmayman.
Elektr ba'zan haligi shamol bo'lsa, kuzda bahorda qattiq shamol bo'lsa, shamolda bironta daraxt sinib, bironta simni uzib olgan bo'lsa, bu yarim soat avariyani kelib, tok simni ulaguncha o'chishi mumkin edi. Yilda bo'lmasa bir 2 marta yo 3 marta shu yarim soat shu simni ulaguncha. Bunaqa ishlar bo'lmasdi. Hozir respublikaning Karim davrida yarimida gazlar yo'q. Bir vaqtda Sherali Jo'rayevni ashlasi bo'lardi. Men yangi birinchi kursda student bo'lib kelardim Anjonga. O'zingni gazetni Sibirga berib, teza yoqqan o'zbegim deb. Shunga keyin u bir yil televizorga chiqarmay qo'ygan. Shunaqa bo'lib qoldi u Karim davrida. Odam o'zini gazni o'sha Sibirga berib, teza Sibirga bermasligi ham Xitoy, Sibirga ham ketyapti Rossiya orqali Yevropaga, Germaniyaga. Hozir Xitoyga ham ikkita liniya tortyapti. Qolgan ham suqib olyapti. Gazim ertadan keyin tugaydi-ku. Endi tezakka kelsak. O'sha paytda Sherali Jo'rayev teza yoqqan o'zbegim aytadi. Endi hozir tezak ham yo'q. Teza yoqilsa, teza ham bo'lmasa, yana battar bo'lyapti. Endi sizga savol shu joyiga-da. O'zbekistonga oxirgi marta qachon borgansiz? 12 yil bo'ldi. 12 yil bo'ldi. 12 yil ichiga balki katta o'zgarishlar bo'lgandir, balki siz borib ko'rmagansiz bu narsani. Nimaga? Men kuniga O'zbekistonda nima bo'layotganini, O'zbekistonda yashayotganlarni yaxshi bilaman. Hozir internet zamoni. Kuniga nima bo'lsa, darhol O'zbekistonda deylardan men birinchi bilyapman, telefon qilib, ma'noqa bo'lsa, "Ey, rostmi?" deb o'sha uyni oldi bo'lgan vaqani bilmaydi, men bu yerda bilaman. Masalan, qaysi informatsiya, qaysi istochniklardan bilasiz? Istochniklar mana asosan eng kuchli istochniklar bizda Ozodlik radiosi. Bundan ham kuchliroq men hisoblayman, unda reklama deb hisoblamaydi, Ferganaru. Ferganaru. Da, Daniel Kislov, u bilan bitta maktabda o'qigan ekanmiz, faqat. Sen şu 12 yıl böyle. Da, iyi başka istoçiler. Ertaga bilet olup Özbekistan'a uçup geçişke nimangiz bor mu? Mesela... Ya boradı, miydi men? Akı basam, aeroportu kütü oluşadı. Esen bir kadınlar, anka, sizge kamera teyilap koydu ki, mahkemen dur. Üyüm geçeti bağırmıyor mu da aeroportta? Şimdi akıya koyuşadı. O zaman hiç kere şeyde yürü gülük. Halka şeyde yoksa, hodam köpatı geldik ya. Akı babası kamera bakıyor, kusur, hodam halka gelmedi mi? Akı röportajı, malamla. Halka köpatı ya adam yürü yaptı. Şeyde o, yürgen Uzbeyler'e ya adamın teyi yaptı. Başta bir neçin milyon Uzbeyler yoksa, öyle hama saati yaptı. Ben bu mahtanış bazı. Şu asası bizi tarafımızı humaya kılıyordun, Rusya'da sizsizdir. Ben de pastayan komentariyelerde şu malakeli yaptı. Komentariyelerde rolye doksan. Akı sizi O'zbekiston elchisi qilib tayinlashga deyishadi. Bo'lni deb menga bog'liq emas, prezidentga bog'liq. Endi yana savolim, elchixona deganingizga esimga keldi. Siz elchixonani oldida video roligingiz bor, latta va satil bilan chelak dedi ko'pchi. Turgansiz, shu gerbini qo'yilar, mani yuvib qo'ya yo artib qo'ya. Bu qanaqa maqsadda qilingan harakat bu? Bu ma'naviy, siyosiy va tabiaviy desak ham bo'ladi. Bende hiç hakkı nasıl yok, ben bu hayalde mi yok, o şeyden otup gidersem o suçanın köyü kaldım da, karasam gerip de tarafı... Peki siz yok, siz gerekmeydi ki bu narsı? Nema gel, ben sizden bir de hoşlanmıyorum bu gel, nema adamda vatanparvar buluşuyum, patriot buluşuyum. Ben bari bu Özbekistan'da vatanım diyeyim, ben öyle de toğuluk katta bu gelme, Özbekistan fukarası, hayatta bulma gel bu zaman, esir fukarası. Bu, sizi gel, bizi hoşlanmıyım, ben de kaytaramam, adamda yaşıya karar. Naberot, teskarisi, aksincha, yosh o'tgan sari, biz hozir mana oqsoqol bo'lib qoldi, yoshi 60ga. Naberot, biz vatanparvarlikni yoshlarga ko'rsatishimiz kerak. Siz hozir bu yaxshimaydi sizga deb. To'g'ri, bachkanani ko'ringandi. Ha, bachkan shu maqsadda. Bachkanani ko'ringandi, da, bachkanani. Ammo men shu vatanparvarlikni o'sha yerda o'sha elchixonada o'tirib, Karimov aytgandek, ot kallasi deb oliy oydoylardan o'sha elchi uni xodimlari qarulgacha SMB xodimlari o'sha o'tiribdi, pora olib elchixonani eshigi tagida uni hamma biladi, ular pora olishni hammasi biladi, bir sekret emas. O'tirib o'sha o'shlar atib qo'ymagan narsani shu yerda non yeyapti, bola chaqa boqyapti. Shularga ko'rsin, nima qilsin deb men bachkadan bo'lsa ham shunaqa holatda shu qanaqadir bu komissiyaga holat ham bo'lib qolgandi, bachkadan holat ham bo'lgan, ammo shuni yetkazdim. Ha buni internetda bitta o'shalar ko'rayotgan yo'q, bitta o'sha O'zbekistonda prezident o'zi ko'rmagan bo'lsa ham atrofdagilar ko'rib, manaqa bo'ldi deb qulog'iga yetkazishgan. Ammo o'sha O'zbekiston prezidenti o'zi ham yaqinda intervyuda aytdi-ku, men ertalabda
uyqudan turib birinchi Ozodlik radiosini masalan yangiliklarni ko'raman. Shu Ozodlik ko'ryaptimizdan shu qanaqadir shu oppozitsiya tomon nima bo'lgan ko'ryapti. Demak, biz ham ko'ryapti. YouTube'ga kirib kelishingiz asl maqsad nima bo'lgan? YouTube'ga kirib kelishdan. Pul ishlashmi yo nima desam bo'ladi? Odamlarni, ummani e'tiborga tushishmi yoki qanaqadir qanaqa maqsadlar bo'lgan? YouTube'ga kirib kelish. Bu payt haliga menga tosh otaman degan otayotganlar bundan reklama qilib pul topyapti. Men bir tiyinni ham bundan hali hayotimda topmaganman. Men hozir sizdan intervyudan oldim, sizga savol berdim. Men hozir sizdan bir soat oldim bildim. Shundan akasi pul ishlasa bo'ladi degan. Men bundan bir tiyin ham ishlamaganman. Unaqa maqsadim ham yo'q. Bari YouTube ishi qiyin-da, mana buni men bilaman. Chunki syomka qilish kerak, uni montaj qilish kerak, joylashtirish kerak. Bu juda ham ko'p vaqt oladi. Endi men yordam qilayotgan odam bor, uni qilyapti. Yana boshqalar ham birikta odamlar bor, kerak bo'lsa biz ham yordam qilamiz deyapti. Shu men texnika narsa uzoqroq bo'lgan uchun boshqa yoshlar bor, yoshlar endi texnikani yaxshiroq tushunadi. Shunga qaraganda, o'shaning uchun men bunga vaqtimni ketkazmayapman, vaqtim ziq, juda o'rganishga. Yoshlar menga yordam beryapti, shuni chiqaryapti. Buni siz aytganmisiz yo sizga kimdir taklif qilgan bu narsani? Yo'q, qanaqadir bu spontanno bo'ldi. Shunaqa bir unaqa plan ham yo'q edi. Bu zamonga qarab bunday qarayapmiz. Odamlar qanaqadir bir rollarni qo'yyapti. Biz ham bitta man qo'yib ko'rilaydi. Xayolda yo'q narsa sekin-sekin rivojlanib, hozir mana seriozni bo'lib, podpichilar ham ko'payib qoldi. Hozir YouTube'da, Odnoklassnikda, Facebook, Kontaktlar hammasi xulosa, hozir bugungi kunga taxminan bir 50 mingta podpichilar bor. Xolaversa, ba'zilar bilan gaplashib ko'raman, siz biz ko'rdik dedi. Xonadagilar 4-5 kishi bo'lib, siz roligingizni ko'rdi. Mana bitta prosmotrda 4-5 ta odam ko'ryapti aslida. Buni yana ham sonni ko'paytirsa bo'ladi. Yana bitta bo'ladi, bir sochani ko'rdim. Bir menda misol 50 mingta prosmotr bo'lgan bo'lsa, yo'q, boshqalar ko'rsatib qo'ygan. Foto shar bo'ladi, qanaqadir bu O'zbekistonda chastmi, qanaqadir polchastni televideniye o'xshagan narsa qo'yibdi. Menda roligim unda 250 mingta prosmotr. Menikidan ham 5 barobar ko'p. Endi bu nima maqsad, bundan foydalanib ommaga bizni nimamizni yetkazish pozitsiyamizni. Yerda bir necha millionta yurgan mehnat muhojirlari problemasini rasmiy Toshkentdan boshqa o'zbek xalqini boshqa fikrlovchi odamlarni o'zbek xalqiga ziyon bo'lsin deb biz fikrim yo'q, o'zbek xalqiga foyda bo'lsin deb. Bo'lmasa nima, men chet Rossiyadaman, bitta kiosk ochib, bitta kichkinagina bir pirajka, mirajka qilib sotib o'tirsam ham qozonim qaynaydi, boshim og'ritmasdan. Endi bu narigi dunyoga nima olib ketadi odam? Hech narsani olib ketmaydi. Shu menda mana shu qilayotgan ishlarimda xalqimga, vatanimga qanaqadir foyda qolsin, qancha savob bo'lsin deb. Endi sizni finansiy tarafdan, pul tarafdan основной источник qayerdan? Pulni qayerdan topasiz? Men sizni boshimda bu savolga javob berdim. Yo'q, javob berdingiz, lekin siz siz nima qilish kerak? Men aytdimki, shu 90-95% vaqtim bepul mana shu o'zbek mehnat muhojirlarini himoya qilish adabiyoti. Himoya qilasizmi, pul olmaysiz? Hech kim shu vaqtgacha bu faoliyatga menga bir so'm pul bermagan. Pul topyapman. Men yuridikani ham tugatdim dedim. Shunda ba'zi har zamonda bitta yarimta sudlarda kimdir jinoiy ishlar bo'lsa, shuni himoya qilaman. Shu qo'limdan kelgancha himoya qilaman. O'sha blagodarni sifatida qanaqadir 5-10 so'm pul berishadi. Shundan qozon qaynashga undan oshig'i yetmaydi. Undan oshiq men harakatim qilmayman, chunki ochlikdan o'lmaslik uchun. Ochlikdan o'lmaslik uchun shunisiga shukur, shu qolgan vaqtni men shu xalqimga, vatanimga, oylik ikkita vatanimga, O'zbekiston vatanimga va yuridik hozir vatan. Men Rossiya fuqarosi, Rossiya ikkalasini menga o'xshaganda siz ham shuni ichida boshlar ham shu bizdan chiqqan o'zbeklar bu yerda Rossiya fuqarosi bo'lganlar, biz ko'prikmiz. Yuridik grajdani biz Rossiyamiz, bu ham vatan hisoblanadi. Shuni fuqarosi bo'lganim uchun. Ammo tug'ilib kindik qonimiz to'kilgan joy u yer. Biz aqli shu Rossiya bilan O'zbekiston Sovet parchalanganidan beri uzoqlashib ketyapti. Iloji bo'lsa biz uzoqlashishni to'xtatish kerak, biz iloji bo'lsa yaqinlashtiraylik.
teskari bo'lishi Karimov bizni Rossiyadan uzoqlashtirdi sun'iy не только Россия bilan boshqa qo'shnilar bilan birlashaylik. Uyatki bizga O'zbekiston azaldan bitta xalq bo'lib, bitta davlatlarda yashagan tojik qirg'iz hududlar bilan viza rejimi. Vizasiz biz o'zbeklar bemalol Belarusga bog'iladi, Rossiyaga, Armanistonga, Gruziyaga boshi jo'ylik. Yo'lda qarindoshlar piyoda o'tib ketayotganda Qirg'iziston, Tojikistonga bog'lanmaydi. Bu pazorki bu. Endi shu savolingizga yanada orqaroqqa tarixga qaytsak, Amur Temur bobomiz. Amur Temur bobomiz o'zingiz bilasiz, dunyoni 3dan 1 qismini boshqarganlar. Ey mana shu Rossiyani qaram qilgan Chingiz avlodini 300 yil Rossiyaga Rossiyani ushlab turgan Chingiz avlodini Amur Temur bobomiz nima desa haydab chiqargan Rossiya territoriyasidan. Rossiyaga ham O'zbekistonning hissasi juda katta-ku. Tarixga qaytsak. Karimov bobomizni so'zlari bu. Bizda ota bobolarimiz charm oyoq kiyimlarda yurganda, hozir qo'shimcha qilishimki, haqiqat haqida nimalar yuradi gaplar. Biz misol Osiyo xalqlar marmarli xomonlarda cho'milib yurganimizdan, sizlar o'rmonda nimada yashagansizlar? Chaylalarda yashagansizlar deb. Deb shunaqa haqiqat gaplar bor, ammo bu nima bilan men qo'shilaman. Men bu sравнение bu juda xunuk sравнение. Haqiqat etapda haqiqat rivojlangan. Qaysi xalqda bir sabablarga zirf skachoqlar bo'lgan, o'pada boshqa xalq qolo bo'lgan. Bu dunyo alib turadi. Endi teskari bo'lib bu xalq qolib ketdi. Kechaligi siz aytganingizdek Rossiya xalqi nimada yashagan, zemlaklarda yashagan, ular rivojlanib ketdi. Haqiqat zavodi vaziyatlar bo'ladi. Bu sравнение noo'rin deb hisoblayman. Bu bilan bitta xalqni kamsitish bu xunuk narsa. Tarix bitta joyda turmaydi. Kimgadir bu safar og'irga sijiydi, keyin safar orqaga ketadi. Men sizga gapingizga qo'shilmayman. Karimov bobo deganingizga. Mo'sh sizga bobodi, boshqasiga bobodi, menga bobo emas. Kim havas qiladi? Qayoqqa ketishdi? Hech kim havas qilmaydi. Endi majbur bo'lyapti. Mustaqillik bo'lgandan keyin o'zi tushunasiz-ku, bitta nafaqat O'zbekiston, boshqa qo'shni davlatlar ham krizis darajasiga uchrab qolganku, chunki Sovetski Soyuz paytida hamma davlatlar bir-biriga bog'liq edi. To'g'rimi? Endi bu vechni shundan men qachon bog'lanmay deb 100 yillab shunda o'tirmasdan rivojlanish kerakmi? Eski Soyuzi hududida eng rivojlangan respublika ekonomik praktik men hisoblayman Ukraina bilan O'zbekiston. O'zbekiston hozirgacha eng rivojlangan davlat. Eng rivojlangan. Eski nimasi qolgan, u ham tugayapti. O'sha pashi tugadi ham desak bo'ladi. Soyuz parchalangan necha yil bo'ldi? Buni ichida mana bitta polni bitta pokoleniya katta bo'ldi shuna. Soyuzdan keyin tug'ilganlar 1 yosh, 2 yosh, hozir ular 25, 26, 27, 28 yoshli odamlar, o'sha kuchga to'lgan, Soyuzni ko'rmaganlar, nonni yemaganlar. To'g'ri, Soyuz davrida kamchiliklar bo'lgan. Soyuz davrida biz boy bo'lmaganmiz. Boy bo'lmaganmiz, ammo qashshoq bo'lmaganmiz. Hozirgi yoshlar shibob bilmaydi, yomonlayap toshatadi, yo biz yosh 45 yosh tepadagi odamlardan so'ranglar. Agar shu yoshi 45, 46, 47 yosh tepadagi odam Soyuz davrini yomonlasa, u ichgan quduqqa tuflaganda nonni tepganini teng deb hisoblayman. Nonni tepgan ko'r bo'ladi, suvga nima qilsan pes bo'ladi deydi. Biz boy bo'lmaganmiz, ammo qashshoq bo'lmagan, bo'mish bo'lmagan. Hozir uy bermasa ham ish joyida nimadan uy bergancha obshit qanaqada stojerni nima berib turadi. Din tarafdan tushunchangiz qanday? Islom dini haqida. Bir og'iz gapirib o'tsangiz. Birinchidan din dedingiz. Dinni u haqiqiy dinlar bor. Islom dini. Buning ichida O'zbekistonda ham bor. Endi asosiy bizda o'zbek xalqi bor, Islom dini O'zbekistonda. Endi undan tashqari xristian dini bor, bizda yevreylar bor, yevudeyskiy dini bor, uchalada din yegina bor, avramistik religiya deydi. U dinlar emas, Islom dini haqida tushunchangiz beradi. Endi bu tushunchani daje ruscha tilida teologlar biladi. Bu teolog qachon dinshunoslar. Haligi doktor nauklar ham bor, hozir ular ham tushunchasi hammasiga har xil qarama qarshilik ham bor.
Мысалы, бір күні бір мехманда болып қалдық, қазір бір вақты эссе дәуірде һәр бір республика yozuvchilar uyushmasi Moskvada SSR yozuvchilar uyushmasida bitta vakili bo'ladi. O'sha davrda Soyuz parchalangancha Xomijadagi Ismoilov degan odam vakil edi. Hozir bir necha yildan buyon hozir Londonda BBC'ni shu O'rta Osiyoga reportaj beradigan službani direktori Xomijadagi. U ham vatandoshdi. Asosiylardan bittasi. Bilar shu biz jamiyat deganmiz, Moskvada yurganda. Shu bir kuni uyga taklif qildi, bordik. Munojaxon Yulchi ham uyda ekan, mehmonda ashlashi Zanjondan. O'tirdik, shu dindan sizga o'xshab savol ochilib qoldi. Ulug'bek ham o'sha edi, undan keyin Ulug'bek vakil bo'ldi. U ham o'sha edi. Shundan so'ng sizning savolingizga shuni misohlab aytaman. Usmonxon dedi, mana shu siz yaqqa o'tiribsiz. Mana shu Qur'ondan ko'z, luba ikkita har xil Qur'onni oling dedi. Men yaqqa o'tirdim uyda, shu aytgan ikkita Qur'onni oldim. Ikkita Qur'on kitobi qarang dedi, tarjimasi har xil. Bittasi akademiya nauka tarjimasi, bittasi qanaqadir boshqa bitta avtorda tarjimasi. Nauka luba bittani mana oching dedi. Men ochdim. Palonchi so'ra, hozir esimda yo'q, necha yil bo'lib ketdi. Men ochganim, navokat ochganim, u ham nagi perevodda, u ham shundan ochdi. Ovozni chiqarib o'qing dedi. Ovozimni chiqarib o'qidim o'sha joyini. Endi bu ovozni chiqarib o'qidi. O'sha aytgan joyi haqi kitobda, haqi avtor perevodda. Ne только haligi so'zlar haqi. Endi haqi so'zlar bilan bitta ma'noni yetkazsa bo'ladi. Ma'no haqi. Diametralni protivoположni. Hatto nimalar olimlar perevod qilgan. Bittasi akademiya nauktiki, bittasi yana qaysidir bu Londondikimi qaytadan perevodi. Siz tushuning boshqa. O'sha uchun bu yerda dindan bu yerda sizni tushdi. Endi din nima bu? Men siz tushunchani so'radim. Men shaxsiy tushunsam din bu birinchi galda tarbiyalovchi bu yo'lanish boshqa odamdi. Xristian dinida ham yozilgan xuddi shu desi zapovedi dedi xristian. Musulmonchilarni o'ldirma, nima qilma, birovni yomon yo'lga yurmadi, har xil zahir bir xil pashti nimada. Bu odamni tarbiyalovchi asosiy yo'lni ko'rsatadi, ma'naviy bu shu yo'nalish deb hisoblayman. Shu. Bu din orqali bu hech kim bilan pul topsin demaydi. O'zi din orqali pul topish ham mumkin emas. Bular kasb qilib shundan pul topamiz deysan, bu o'zi gunoh bu. Din bu tarbiyalovchi yo'nalish deb hisoblayman. Birinchi galda bu buni vazifasi. Siz hayotingizda din bilan odamlarni kallasini olish mumkin emas deb hisoblayman. Mana ko'ryapsiz Suriyada bo'layotgan vaziyatlarda odamlarni kallasini. O'sha eski davrlarda o'sha zamonga o'shaga moz bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha davrlarda o'g'illarni qo'lini chopgan, hali yomon yo'lga yurgan ayol ekalarni tosh bo'lgan qilgan. Endi hozir biz 21 asrda biz. Endi dedam qotib qolgan narsa emas. Hozirgi zamonga qarab bu ham yo'nalishyapti. Mana bilamiz, oldin musulmonchilikda hali odamni qiyofasini rasm olish gunoh edi, man edi. Hozir o'sha Saudiya Arabistoni qiroli ham, Makka va Madinada hammasi video, hamma rasm olyapti. Hech kim buni mana musulmonchilikka zid deb to'xtatmayapti. O'sha Suriyada ham odamlar kallasini olayotganda ham, ana toliblar Afg'onistonda ham hali toza musulmonchilik. Qani o'sha o'zlar ham shu zamonga qarab yurdi-ku. Odamni qiyofasini olish bu gunoh demayapti-yu. Mana sizga oddiy misol. Yetarli deb o'ylayman. Yana sizga bitta katta savolimdan bittasi. O'zbekiston uchun, vatan uchun qilgan ishingiz sanab o'ta olasizmi? Bu sanaydi kimdir shundan manfaat ko'radi. Men sanashni xohlamayman. Qilyapman. Qancha bo'lsin? 10 ta, 100 ta, 1000 ta, million ta. Men bundan men muancha men vatanga qilib qo'ydim. Shuncha vatan menga shuncha berdi. Buni sizimiz biznesga men vatanga yaxshi nimamiz sotyapman deb bo'ladi. Bu noo'g'ri. Demoqchiman, biz qancha qilmaylik, vatanga bu kam. Oxirgi nafasimgacha, oxirgi nafas vatanga biz qilib kelish. Siz onangizga, otangizga men senga shuncha qilyapman. Sanab tur, men shuncha senga bugun senga to'tta non olib keldim. Yozib qo'y demaysiz-ku. Farzandlik burchingizni bajarasizu ota-onangizga. Vatan ham xuddi shunaqa. Men sanamayman.
Otanaga nima qildi-yu, vatanga bir xil. Nima uchun bo'lmasam O'zbekistonga hozirgi vaqtda borishga odiq aytganda, o't o'zingiz aytyapsiz, qamab qo'yishi mumkin yo boshqa. Siz shunchalik vatanga qilib qo'ysangiz, mana ota-onaning oldiga bu siz aytganingiz mana otamning oldiga borsam, otam ota-onam mana olavermaydi-ku. Bu yerdan siz bilan men qo'shilmayman. Siz hozir savolingizda siz vatanni O'zbekistonni nima bilan birlashtirib qo'yapsiz? Siz tushunishingiz. Men o'zim gapimga javob beraman. Siz hozir Karimov bu vatan deyapsiz. Mirziyoyev bu vatan. O'zbekistonda Belitsa prokuraturasi bu vatan deyapsiz. Bu yo'q. Bular vaqtincha shu hukumatga kirib olib, shuni hukumatni qo'liga olib olib, hozir shundan nima qilishyapti. Odamlarga kim ta'zim o'tkazyapti, Karimov davrida kimni qamagan. Hozir Mirziyoyevni ham bitta qamalgan, chetdan kelgan o'zbekni bilamiz. Mirziyoyev Amerikaga bordi, qaytinglar o'zbeklar dedi. Davrida bittasi Turkiyadan haligi yozuvchi Usmon Haqnazarov ismli o'z asli boshqa familiyasi. O'shanga ishonib keldi, Toshkent aeroportida shunday ismi bo'lib, hozirgacha ismini qamalib o'tiribdi. Bular vatan emas. Bular vatanga xizmat qiluvchi xalq tomonidan tayinlangan mansabdor shaxslar. Prezident kim nima qildi? Xalq ovoz berdi. Vatan bu hudud va shetti xalqi. Shu vatan. Hozirgi mansabdor shaxs men prezident bo'ladimi, ministr bo'ladimi, sudya bo'lib, bu vatan emas. Bu vaqtinchalik mansabdor shaxs. Prezidentlik ham konstitutsiyada 2 marta saylash mumkin. Maksimum vaqtinchalik bu vatan emas. Menga o'xshaganlarni misol borsam qamoq qo'yadigan bo'lsa, bu vatan qamagan hisoblanmaydi sizga. Otam oldiga borsam, onam oldiga meni qamab qo'yadi. Bu vaqtinchacha o'sha lavozimni egallab turgan shaxs qamayapti. Vatan qamamayapti. Vaqtincha shu xalq tanlaydi-ku shu insonlarni ham shu siz aytayotgan xalq ham bu savolni yo'q qiladi. Xalq ham ba'zan kamdan kami xalq ham ba'zan xato qiladi. Men sizga ikkita misol keltiraman. Siz o'zi 30 million aholi xato qildi deyapsiz. Birinchidan 30 million, ba'zi 32 million O'zbekiston xalqidan oshganiga 2 yil bo'ldi. Bir ikkinchidan ovoz beruvchi xalq 30 million ba'zi. Bitta 20 necha million, 22 million nima uchun plus minus qilib aytdim-da 30 million aholi. Tarixda men ikkita misol keltirib beraman. Xalqim noto'g'ri bo'lganmi? Qadimiy tarixda 2000 yil oldingida Iso payg'ambarni sud qilayotganda shuni qatl etilsin deb xalq hukm chiqardi. O'sha paytda Rimski imperiyani o'sha yerda hokimi uni saqlab qolmoqchi bo'ldi. Xalqqa tashadi ovozni. O'sha paytda yana nima qilganda bittasini olib qolish mumkin edi. O'g'rini olib qolaymi yo Iso payg'ambarni olib qolaymi, Pamilovni. Xalq ani o'g'rini olib qoling. Unga qatl qilmaydi. Iso payg'ambar nima bo'lsa, xalq Iso payg'ambarni qatl etishga xalq ovoz bergan. Mana sizga bitta misol. Ikkinchi misol aytaman. Siz hozir o'l ko'paytirib gapirdi 30 million, hozir aslida 20 million atrofida O'zbekistonda yoshlarni hisoblamasak, 18 yosh tepasi o'zbekistonda. Siz adashdingiz, 10 millionga taxminan. Endi yana ko'p. Undan ham ko'proq xalq va rivojlangan o'sha paytda xalq hisoblangan demokratik institutlari Germaniya xalqi. Germaniya xalqi Gitlerga ovoz berib, uni davlatning rahbari qildi. Germaniya rivojlangan xalq, znamenitli filosoflar bor, Kant, boshqa nimalar o'sha paytda o'sha paytda rivojlangan xalq fashizmda ovoz berib, taxtga o'tirgizib qo'ydi. Va shuning orqasida ikkinchi jahon urushi bo'ldi. Xalq adashdimi bu yerda? Adashdi. Mana men sizga ikkita tarixiy misol keltiraman. Bunaqa tarixiy misollarni ko'p kelsa bo'ladi, ba'zan xalq ham adashadi. O'shaning uchun xalqni ham iloji boricha biz ziyolilar iloji boricha to'g'ri yo'lga ko'rsatishga harakat qilib nima qilishimiz kerak. Bizga shuning orqasidan toshvag'an qiladi. Iso payg'ambarga o'xshab hali kresga nima qilaydi va hokazo. Ammo biz qo'limizdan kelgancha biz xalqni xizmati shunday qilma o'qiganlar ziyolilar shuni xalqni shu tomonga fashistik rahbar davlatni boshiga kelmasin deb olib qolishimiz kerak.
Hozir siz mana siz xalqqa xizmat qilyapman-ku, buning uchun hech qanaqa menga foyda bo'lmayapti, deyapsiz. Lekin quvvatingiz bilan men foyda ko'zlamayapman bundan. Qo'ymayapsiz. Siz bu savol berdingizmi? Siz haliga qanaqadir siz meni berga atvetimi siz noto'g'ri tomonga bo'lib, hozir bizni mijozladi. Siz qo'yasiz. Yo'q. Haliga nima bu? Vyrvit iz kontekstda. Hali gapirgan gapdan bitta joyda mundoq chiqarib qo'ysa, ma'no bir esasan kerak o'zgaradi. Siz shunaqa hozir fin ishlatmoqchi bo'ldingiz, hozir. Men fin ishlatib bor gapda deyapman. Yo'q, men foyda ko'zlaganim yo'q. Men unaqa deganim ham yo'q. Siz gapirmang, gapirmang, hozir menga hozir nima qilyapsiz? Men foyda ko'rmadim deb. Men foyda ko'rish hayotim ham yo'q. Siz savol berdingiz, shunda foyda ko'ryapsizmi? Yo'q, foyda ko'rganim yo'q dedim. Siz bu ma'noda men gapirganim foyda ko'rmayman. Qabul men foyda ko'rishga intilyapman, ammo foyda ko'rmayapman degan hali to'm bilan nima qilyapsiz? Yo'q, hozirgi mana sizni harakatlaringizdan asl maqsad oxiri qayer? Siz nimani oldindan ko'zlab? Oxirgi nafasimgacha, oxirgi haliga aytgandek o'g'ishni jang ketyapti, oxirgi tomchi qonimgacha. Hatto agar men nima bo'lsa, oxirgi nafasimgacha ona yurtimga, vatanimga xizmat qilish. Xizmat qanaqa yo'l bilan? Haq yo'lda mana hozir g'ipatam boshlayapman. Kuniga bir kunda tajriba xizmatidan, xizmatidan qada tadbirlar bo'ladi. O'sha tadbirlar bo'layotgan joyda shu o'zbeklarni, boshqa mehnat muhojirlarni himoya qilib, o'sha davlat mansabdor shaxslarda nima qilmaylar, mana qilaylik, mana qilaylik. Mana hozir yana aytganimdek, seshanba kuni gadavo sabg'ani bo'ladi. Moskovskiy pravitsiya shu nima bo'yicha edi, yana shu ovozni qo'yaman. Xohlasa ular inobat oladi, xohlasa yo'q. Shu mehnat muhojirlarni nimasi yengillashtirish maqsadida. Mana 3 kun oldin men majlisda bo'ldim, Moskva savdo sundumida. Menga savol qo'ydi. Nimaga Moskva shahrida patent oformleniya qilish uchun narx 14 ming rubl tushyapti? Bizda Moskva viloyatida 21 ming rubl. Pashchi sakam 40% qimmatga tushyapti. 7 mingga qimmatga tushyapti. Hozir kelayotganmiz, siz shu masala gapingizni ochdingiz, siz aytdingiz, bizda bu yerda Sankt-Peterburgda yana qimmat deyapsiz. Qancha? Nimani? Patent oformleniyasi. Masalaga bunaqa demani? Kim gaplashishi yo'q. Sankt-Peterburgda patent patent haqida biz gaplashmaymiz. 21 mingmi, qancha dedingiz? Masalan, patent haqida gaplashmaymiz. Bu hali nag yigit bilan gaplashdik. Hali biz uchrashgan olgan, hali uchrashgan mashina olib kelgan, shu aytdan, u aytdi, to'g'ri, uzr. U yetib aytib qoldi, Sankt-Peterburg, bilmayman, agar noto'g'ri bo'lsa, men to'g'irlab qo'yasiz. Sankt-Peterburgda 27 ming deyapti, rostmi? 21 ming rubl. 21 ming. 21 ming rubl. A bo'pti, nima uchun Moskvada 14 ming shaharda, Sankt-Peterburgda 21 ming? Va Moskva viloyatida. Men mana shu savolni qo'ydim. Shuni kamaytiringlar dedim. Endi xolasa eshitadi, xolasa yo'q. Men o'zimni fikrimni aytdim. Shunaqa nimalar ko'p. Bugun ayda ertaga boshqa joyda televideniyada, radioda Gosdumaga bir chaqirishdi. Gosdumada ham o'zimning fikrimni aytdim. Shu bizni xalqimizga foydali tomonlarda aytdim. Men aytdim, shu Gosdumaga predlojeniya kirgizdim. O'zbekiston 2-chi jahon urushida Rossiyani fashizmni qutqarish uchun respublika ichida 3-chi respublika o'zini yo'qotgan odamlar xalq bo'lganlar bo'lgan uchun. Men shuncha aytdim, hamma respublikani o'sha Sovet davridagi respublikalarda hozirgi o'shlarning farzandlari, nevaralariga xohlaganiga Rossiya fuqarosi bersin. Adam ularni ota-bobosi shu Rossiya yo'q ketmaslikka o'zini hayotini berishgan. Shuncha harakat qilganingizga yarasha qanaqadir rezultat bo'ldimi? Qanaqadir qonunlar o'zgartirildimi yo nimadir yangilik kiritildimi? Endi yangilik tomonga hozirgi kunga ketmagan bo'lsa ham deydi-da, ammo bundan ham battar bo'lmasligi men to'g'ri bilayapman. Shunaqasi meni Rossiya ko'p mansabdor shaxslar ko'ziga yomon ko'rinyapman. Ha, bu mehnat muhojirlarni himoya qilyapti deb. Ammo ular meni chetlashtirib qo'yolmadi, потому что asosiy o'zbeklar eng ko'p mehnat muhojirlar soni Rossiyada o'zbeklar, ba'zi adashib Ukraina deb o'ylaydi, Ukrainada ikkinchi o'rinda, keyin tojiklar ketyapti. Birinchi o'rinda 7-8 yildan buyon son bo'yicha
O'zbekiston fuqarolar Rossiyada. O'shaning uchun biz biror narsa bo'lsa yaxshilik ham yomonlik ham birinchi tayoq o'zbek mehnat muhojirlariga peshonasiga tegyapti, yomonlik bo'lsa mayda Rossiyada. O'shaning uchun meni chaqirishyapti, bilishadi. Agar biror narsa bo'lsa mehnat muhojirlar meni mnenyamga e'tibor beradi. O'shaning uchun yomon bo'lsa ham meni chaqirishyapti, eshityapti. Masalan, bu yerdan Rossiyaga o'ziga yarashib bu yerdan o'ziga yarashib millatchiligi bor va hokazo. Men o'z davrida mana misol Jirinovskiyni ustidan sudga berganman. Oldingi prezident saylovida o'zini prezidentlik nomzodini qo'yib, Rossiya для русских degan uchun, nima uchun to'g'ri Rossiya? Men o'zbekman, men ham Rossiya fuqarosiman. Boshqasi nima uchun to'g'ri? Men ustidan sudga berganman. Oliy sudga prezidentlikni olib tashlansin deb, hali nomzodni saylovda. Xuddi shunga o'xshab, mana hozirgi Moskva meri Sabyanin o'zini merlikka qo'yganda, u ham shunga o'xshagan xunin gap gapirgan. Aytganki, biz O'rta Osiyodan kelgan mehnat muhojirlardan sekin-sekin ulardan atkazatsiya qilib voz kechib, uni ularga Ukraina va Belarusiyadan olishimiz kerak, chunki ular slavyan. Siz aytasiz. Sudan sudga berdim. Sudda adam bazim yutqizgan yo'q. Sabyanga sudga berganimi, sud atkaz qildi, arizamni ko'rish. Siz Moskva viloyatida propiskadasiz, Moskva shahrida bo'lasiz, o'shaning uchun siz ovoz beradigan shaxs emassiz, shuning uchun sudga berish haqqingiz yo'q. Siz jetil Moskva deb shundan atkaz berdi. Sudni nima sud qizganim yo'q. Forma bo'yicha meni arizamni ko'rishdan bosh tortdi. Jirinovskiyda ham shunaqa bo'ldi. Oliy sud ko'rib, даже hukm chiqardi, apellyatsiya, o'zbekcha ajrim deydi. Ajrim chiqardi. Что Rossiya prezidentlikka nomzodni faqat markaziy saylov komissiyasi sudga berish haqqi bor deb aytdi. Men ma'nodan yutqizganim yo'q. Siz aytayapsiz-da, men har doim o'zbek muhojirlarini himoya qilyapman, himoya qilyapman deyapsiz-da. Balki ne to'ki o'zbek, tojikdi ham, armani ham, boshqasini ham. Men bu yerda millatga qaramayapman. Unda millatchilikka kirib qoladi. Men doim ularni himoya qilyapman, maqtanish qo'y, men hammani himoya qilyapman. Kerak bo'lsa, mana shu Rossiya fuqarosi menga kelsa, qaytadan qo'ldan keyin yordam qiling desa, men Rossiya fuqarosiga yordam beryapman. Bu qat'iy nazar. Bo'lgan Turtsiyani fuqarolarga yordam berganman. Turtsiya ESG'ga hech qanday aloqasi ham bo'lmagan. Даже ESG'ga qarshi urush ham e'lon qilgan ikkinchi jahon urushida, endi ochiq urush bo'lmasa ham, Germaniya tomonlama Turtsiya urush e'lon qilgan. Unda ko'p bilmaydi odamlar. Jang bo'lmagan bo'lsa ham, el o'sa. Boshqalarni ham ko'pini himoya qilyapman. Bu yerda unga qat'iy nazar. Odamni, insonning huquqlarini dunyoviy shu nimasida, ramkasida, chegarasida, men qonun chegarasida himoya qilishga harakat qilyapman. Mana hozirgi oxirgi nima, bugun mana hibsga olindi. O'shlik aka-ukalar Azimovlar otasi bugun hibsga olindi. O'shani ham bir necha kun oldin reportajni olib, o'zbek tilida ruslarda FSBni kritika qilganman. Azimovni reportajni olib qo'ydim, shu uni o'g'illarini FSB hibsxonada gestapo fashistki nimalarga o'xshab, o'tasizga o'xshab qiynoqlar berayotganini. Urushib, tok bilan qiynab, dubinkalar bilan urushib, nafas yo'llarini bekitib, suv quyishib, latta tashlab og'ziga shunaqa qilib, sen mana shu Piterdagi metro portlashni sen ham shunda ichida borma deb majbur qilib maqladi. Shuni chiqarganimcha mana bugun ertalab soat 7 da Moskvada konsulskimada hibsga olindi o'sha dadasi. Men undan intervyu olganim. Hozir sizni katdoshlarni hozirgina o'g'li telefon qildi menga. Shu dadam xabariz bor. Oddiy misol. Tushunarli. Sizga eng oxirgi savolim, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev haqida o'z fikringiz. Hozirgi yuritilayotgan siyosatlar haqida. Yana siz bilan men har bir savolingizni siz menga qo'shib ketyapsiz. Muhtaram prezidentimiz. Hurmat qilaman u kishini. Yo'q, men siz hurmat qiling. Karimovni ham hurmat qiling. Xo'sh, xolasiz, Gitlerni ham hurmat qiling. Bu siz shaxsiy odam. Shaxsiy. Bu Rossiyada ham Rossiya fuqarosi bor, kimni Gitlerni maqtayotganlar bordi. Xo'p. Bu shaxsiy, ammo bizni sizni o'z fikringiz. Meni qo'shmayapsiz. Hali aytasizki, otaxonimiz dedingiz, bobomiz dedingiz. Bor gapni aytdi. Bor gapni aytdi. Bor gap. Menga otaxonam bor, bobom ham bor, Karimov. Muhtaram, mosh kimgadir muhtaram deb kimgadir. Siz men uchun siz hozirgi prezidentimiz Muhtaram Mirziyoyev demayman. Birinchidan, qonun bo'yicha menga bu prezident emas.
Men Rossiya fuqarosiman. Men o'z nomimdan gapirdim sizga. O'z nomimdan sizga gapirdim, ha. Men o'z nomimdan sizga gapirdim. Fikringiz edi, tamom. Men uni yaxshi ham deyalmayman hozircha, yomon ham deyalmayman hozircha. Shu sababdanki, bu odamni birinchi shaxsan men tanimayman. Men odamni uni mana shu gazet, jurnal, televideniya, boshqa nimalardan, yozuvlardan shulardan kimligini qanaqalik shu bir tomonlamadan. Men u odam bilan bitta dasturxonada o'tirmaganman, choy ichmaganman. Uni qanaqa haqligi nimaligini bilmayman. Aytolmayman chiz. U bilan men yoshimizdan taxminan bir xil, u bilan obrazovaniyamiz ham ma'lumotimiz ham u bilan bir xil ekan. U ham irrigatsiya institutiyotgan bo'lsa, men u ham aspiranturada o'qigan, men ham aspiranturada yoshimiz ham bir xil ekan. Xotinni ham bitta joyda olgan ekanmiz. Men ham oilam Qo'qonlik, uni ham oilasi Qo'qonlik. Buni ko'rib qo'ysam, xo'sh uni xotinim, meni xotinim qarindosh bo'lib chiqadi, men ko'laga ham yo'q, Qo'qon ham janaqa katta joy emas, Toshkent emas. Ko'p joyimiz nimasi bir xil, ammo men bilmayman bu odamni. Gapimda, nima uchun har doim siz yomon tarafni ko'rasiz? Davlatda odamda yaxshi tarafni eshitmani gapirmadingiz. Nima yaxshi gapirdingiz? Balki yana shuncha yaxshi taraflarni ham aytib. Yana siz meni yo'q, men aytmoqchiman. Men gapirmagan gapimiz bor. Siz savol berdingiz, men o'sha savolga yarasha javob berdim. Da. Siz o'sha qaligi minus tomonlarni savol berdingiz, o'shaning uchun men salbiy tomonlarni ifoda qildim. Yo'q, men sizni prosta fikringiz so'radim. Agar siz aslida nega faqat yomon tomon? Agar siz savol berganingizda, aka O'zbekistonda qaysi yaxshi tomonlarni gapirishingiz mumkin degansiz, men yaxshi tomonlarni gapiradim. Mana shu savolni mana sizga berdim. Savolni bermasangiz, menda o'zi siz mana har bitta savolni sizda alaqa yaxshi, men o'zimga hozir video kamera qo'yib, men shuni sezib olyapman. Siz syomkangizda meni hali chiqarib, montaj qilib qo'yadigan bo'lsangiz. Yo'q, men atada o'zimni kameramni qo'ydim. Unda siz ustidan men sudga beraman. Vau. Bergan sabiyan sizdan siz ustidan sudga berishdan qo'rqamanmi? Yo'q, bemalol aka, nima bo'lsa. O'zbekiston bilan yaxshi taraflarini bir aytib o'tsangiz. Bo'layotgan ishlarmi, umuman O'zbekiston yaxshi tomonlari? O'zbekiston bo'layotgan ishlar hamma-hammasi O'zbekiston yaxshi tomonlari bo'lsa, O'zbekiston menga kak O'zbekiston kak o'sha region, ona yurtim, o'sha katta bo'lgan joy menga Rossiyadan ming marta ko'proq yoqadi. Tabiati. Hammaga ham shunaqa bo'lsa, bitta menga emas. Tog'lari, vodiylari, cho'llari, yildan vatan hammaga yoqadi. Har xil fasllari, o'sha bahorda haligi gullar, gullagan jiydi gulishdan boshlab shu haligi o'g'i gullar, bodom gullar, hammasini gullar sekin-sekin bitta navbatdan. Kuzda ham o'ziga yarash, hamma yoqadi. Necha yillar dalalarda yurdik, biz ham majburiy mehnat bo'lib, paxtadan savob bermadiz. Mana shu maktabdan boshlab paxta dalalarida tegdi. Buni ham bizga yaxshi yaxshi eslab qolganlar bo'ldi. Yo, yaxshi tomoni yaxshi bo'lsa, unga kitob o'qib yo'lsa, nimasi yaxshi bo'ladi. Endi o'sha yerda yurib bilan maktab kitob 2-3 oylab dalada yurdik. Suyan shipet 5 yil dalada yurdik. Keyin ham vot. Odam eslab yurgisi yuramiz yaxshi tomonlar, yomon tomonlar esdan chiqib qoladi. Odam shunaqaki ko'proq yaxshi tomonlar esda qoladi. Yomon odamni ham yomonligi ba'zan yaxshi tomonlar kelib. Yo, yomonni eslamang, yaxshi taraflarini gapiring faqat. Tabiatda O'zbekiston o'zi yaxshi. Mana misol Afg'onistonda ham urushda bo'lganda, men nechta urush qaradi. Qanaqa chiroyli Afg'onistonda, tog'lari, nimalari, xalqi ham mehmondo'st. O'zi shunga bo'lsa O'zbekiston ham tabiat, xalqi, bu birinchi tabiat dedim. Xalqi, O'zbekiston xalqi eskidan azaldan mehmondo'st, juda ham hali shu madaniyat tomonlama hali kelin-kelin o'tirgan ozing oling, o'zingizda hech narsa bo'lmasa hamma deb qo'yib, Yevropaga qaraganda ancha bu tomonlama bilamiz, bizni mehmondo'st xalq bor. Hamma tomonlama bu juda go'zal, yaxshi region i xalq. Nomer 1 deb hisoblayman. O'zbekistonda kak region, territorial geografiya i xalq. Men uchun bu birinchi o'rinda. O'sha yerda oxirgi savolim sizga, eng oxirgi savolim. Siz o'zingizni vatan gado deb hisoblaysizmi? Yo'q. Hisoblamaysizmi? Yo'q. Men vatan parvar deb hisoblayman o'zimni. Bu kuchli savol dedingiz, da kuchli savol. Vatanga foyda keltirish uchun hali ba'zi to'g'rilar yozadi. Sen qani O'zbekistonga kirib nima qiyin deydi-da. O'zbekistonga borib, meni o'sha yerda mahalliy nima bitta
bahona qilib, cho'ntagimda bitta narkotik bir narsa topib, turmaga kirgizib olib, chiqib o'ligim chiqqanda, shu bilan foyda tegmadi. Uni o'rniga Rossiyada yurib, mana hozir mana shu million o'zbeklar hammasi meni taniydi. Hammasi bo'lmasa ham 90% menga nima qilishadi, rahmat deyishadi. Shundan men foyda kirgizam yaxshi emasmi? Foyda kirgizish O'zbekistonda bo'lib shart emas. O dunyoning nargi chekkasida bo'lsa ham O'zbekistonga foyda kelsa-da. Amerikadami, Antarktidada, Afrikadami, Severniy Ledovit okeanidami, o'sha yerda turib ham foyda kelsa bo'ladi. Siz hozirgi kunda kimni prezident deb tan olasiz? O'zbekiston prezidenti? Yo'q, O'zbekiston emas, sizni prezidentingiz. Men prezidentim, men qonun bo'yicha yurist sifatida aytaman, men Rossiya fuqarosi bo'lganim uchun Rossiya prezidenti meni prezident hisoblanadi. Rossiya prezidenti, prezident. Ha, конечно. Aytilmagan gaplaringizni bo'lsa Usmon aka aytib olishingiz mumkin. Endi nimadan qo'shish mumkin? Ko'p odamlar menga aslida nima qilganimcha bir 24 ta telefon bo'ldi, olmadim. Kuniga bir 50 ta 60 ta telefon, 50 ta 60 ta xat keladi menga. Vaqt yetmaydi hammasiga. Javob berishadan turib hammasi o'qishgan vaqt yetmay qoladi. Sotkada 24 soat. Shunga ba'zilar xafa bo'ladi. Agar kimni telefonga tushatsa yoki xat yozib berib o'qisam javob bersam menga yana ham kattaroq talab qo'yishga boshlashadi. Pul ber, uyga kechki bilet olib ber, ishtoy ber, yotoq to'y ber, men kasalman, operatsiyamga pul to'la ber. Endi hozircha xotin olib ber demadi xolos, hozir kimdir. Xotin olib ber, to'y ber, qilib ber demadi. Qolgan Qibir deydi. Bironta odam oldimadi menga. Ber. Men oddiy fuqaroman. Alisher Usmonov taqi milliarder emasman. Oddiy shu 3x3 topganim 3x3 qozon qaynashiga yetib oilamga nima qilayotgan odamman. Hozirgi kunda qanaqa sharoitda yashaysiz? Uyingiz. Men shu aspirantura tugatganimda shu Moskva viloyatida shu men yosh olim sifatida Dmitriy institutga jo'natganda o'sha yerda obshitdan bitta bitmagan binoda bitta binoda o'sha yoshlarga bittadan xonacha men bergan shu obshitda menga joy bergandi bitta xonada. U gaz yo'q, даже suv yo'q. Yaqingacha sovuq suv ham bo'lmasdi, sovuq suv tikiladi. Bir cheka qishlar joy. O'zi Moskvaga borib kelish ham ancha uzoq. 3 soat Moskvaga borish, 3 soat qaytish, 6 soat faqat 5 minutga borsam ham 6 soat yo'l boshim kerak. Yo'l azobi, yo'l azobi, yo'l yomon charchatadi. Yoshim ham bir joyga borib qoldi. Charchagandan keyin tasga chiqaga chiqqan ham kelmaydi. Bu yoshlar ba'zida men kelib olib 25 yosh, 24 yosh, 26 yosh yigitlar kelib mendan nima qildi. Men o'zi zo'r, o'sha yosh, aslida meni yoshimga yetgan hali ko'raman qanaqa yurasan hali. Meni yoshimga yetmasdan o'lib ketayotganlarni ko'ryapman. Moskvaga borsak, uyingizni qanaqadir ekskursiya qilsak bo'ladimi? Mayli, o'zi mehmon xalqdirsiz. Mehmon qilasiz borsak. Shu obshitni degan narsasini olib qo'ydim, undan hech narsa o'zgargani yo'q. Shu yuvinishga ham shu bitta paqada kichikligini plitkaga qo'yib, bir soatda o'sha paqitsa, shu cho'mich bilan bunday nima qilib, choy qilib chiqamiz, shu ahvol. Hech qanday bo'lmasdi. Qancha o'zbeklar boyib ketgan biznesmenlar, birontasi bir tiyin shunaqa sariq chaqib nima qilgan yo'q, yordam qilgan yo'q. Tushunarli. Endi sizga menga adashib bo'lashadi, bu men Usmon ismimi mana haligi Usmonov bilan adashtiryapsizlar-da, u Usmonov milliarder. Men Usmonov emasman, Usmonman. Ha, aziz yurtdoshlar, mana shu bugun Usmon aka bilan o'tirdik, ancha suhbat qildik. Hamma albatta o'z fikrida qoldi, siz o'z fikringizda, men o'z fikrimda. Sizlar o'zingizlarcha ko'ringlar, o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan bugun Usmon aka. Bo'ldi, Usmon aka sizga ham rahmat, shunchalik vaqt ajratib kelibsiz. Uzr oldindan qanaqadir gaplarim yoqmagan bo'lsa, bu shunchaki intervyu, shunchaki sizning fikringizni bilish. Hammasi uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat, vaqt ajratib. Savol joyiga taklif qilganingizga. Rahmat. Muvaffaqiyat. Rahmat. Xayr do'stlar.